O'zbekiston tovar xomashyo birjasida AE80 markali benzin narxi tushishda davom etmoqda. Qayd etilishicha, 15-21 noyabr kunlari birjada AE80 rusumli avtomobil benzinining narxi sezilarli pasayib, o'rtacha kunlik sotuv hajmlari 3.3 ming tonnani tashkil qildi. Ko'rib chiqilayotgan davrda AE80 rusumli benzinining kunlik o'rtacha narxi mahsulotning 1 tonnasi uchun 10 million 129 ming so'mdan 8 million 570 ming so'mga jaypasayib 15% ga arzonlashdi. Ya'ni 9.5% ga pasaygan. Birja savdolari orqali benzinni sotib olgan xaridorlarning soni 32 tadan 143 tagacha, ya'ni 4.5 barobarga o'sgan.